Ozod bo'laman, shod bo'laman, hur bo'laman deb. Ozod bo'laman, shod bo'laman, hur bo'laman deb. Guldek ochilib, atrila bo'yga to'laman deb. Guldek ochilib, atrila bo'yga to'laman deb. Er qo'shig'ining shavqiga o'ynab kulaman deb. Er qo'shig'ining shavqiga o'ynab kulaman deb. Paranjiga o't qo'ydingiz, isyonchi ayollar. Oxir oqibat qismati ketmonchi ayollar. Oxir oqibat qismati ketmonchi ayollar. Ozod bo'lasan, shod bo'lasan, hur bo'lasan deb sizlarga farog'atni nechuk ko'rmadilar eb. Ozod bo'lasan, shod bo'lasan, hur bo'lasan deb sizlarga farog'atni nechuk ko'rmadilar eb. Umringiz o'tar nachora g'am g'ussa alam yeb. Umringiz o'tar nachora g'am g'ussa alam yeb. Paranjiga o't qo'ygan isyonchi ayollar. Oxir oqibat qismat ketmonchi ayol.